Assalomu alaykum. Mercedes-Benz MB City rasmiy dilerlik markazidan eksklyuziv. Eksklyuziv hamda O'zbekistonda yagonalardan bo'lgan Mercedes-Benz SL AMG 63 ni e'tiboringiz markaziga havola etamiz. Ushbu avtomobilning motori Mercedes-Benzning One Man One Engine falsafasi asosida yig'ilgan bo'lib, har bir motorni bitta yetuk injener yig'ib boradi. Motor hajmi 4 litr hamda 585 ta ot kuchiga ega. 0 dan 100 km/soat tezlikka chiqish uchun atigi 3.6 sekund kerak bo'ladi. Eksklyuziv hamda betakror dizaynga ega bo'lgan bu kabrioletlar yo'llarda har bir insonni e'tiborini o'ziga jalb eta oladi. Bundan tashqari, MB City rasmiy dilerlik markazida siz o'zingiz uchun istagan avtomobilni topishingiz mumkin. Hamda buyurtma asosida o'zingiz orzu qilgan avtomobilingizni xarid qilsangiz bo'ladi. Har bir avtomobilning 2 yil kafolat hamda yuqori sifatga ega bo'lgan servisi mavjud. Va eng asosiysi, MB City rasmiy dilerlik markazi sizga taklif qiladigan narxlar sizni xursand qilishi aniq. Biz sizni kutib qolamiz.